Yangi O'zbekiston yangicha dunyoqarash g'oyasining huquqiy asosi. Viloyat yuridik texnikumida o'tkazilgan media forumning mavzusi shunday nomlandi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 28 yilligi arafasida o'tkazilgan media forumda yoshlar orasida huquqiy savodxonlikni oshirish va korrupsiyaga qarshi kurashning huquqiy prinsiplari targ'ib etildi. Tadbirda so'zga chiqqanlar konstitutsiya hamda qonun talablariga amal qilish ma'naviy saviyamizning asosiy mezoni ekanligi, unda inson huquq va manfaatlari, uning erkinliklari davlat manfaatlaridan ustunligi belgilanganligini yoshlar ongiga singdirishdi. Viloyat adliya boshqarmasi Navoiy davlat pedagogika instituti hamkorligida o'tkazilgan media forumda ta'lim sohasida o'tkazilgan korrupsiya asr kushandasi shiori ostida insholar tanlovining viloyat bosqichida g'olib bo'lgan ishtirokchilarni taqdirlash marosimi ham bo'lib o'tdi. Insholar tanlovida qatnashdim va korrupsiyaga bo'lgan munosabatni yoritdim va bu yo'lda bizga korrupsiyaning yomon oqibatlari bilan tanishishda badiiy asarlar yordam berishini, xususan Xudoberdi To'xtaboyevning Mungli ko'zlar kabi romanlarini o'qish yoshlar ongida korrupsiyaning og'ir oqibatlarini chuqurroq anglab yetishiga yordam berishini targ'ib etishga harakat qildim va mening fikrimcha hozirgi kunda o'tkazilayotgan bu kabi tanlovlar yosh avlod qalbida korrupsiya va boshqa bir qator millat taraqqiyoti uchun zavol hisoblangan illatlarning barham topishiga yordam beradi deb o'ylayman. Yosh avlod hozir juda ham ko'p tahdidlar bo'lyapti. Mafkuraviy tahdidlar, internet deganda ko'pchilik yoshlar boshqa narsalarni tushunadi. O'yinlarni, ijtimoiy tarmoqlardagi xabarlashuvlar, savodsiz, ongsiz narsalar shu kabilarga hozir ruju ko'payapti yoshlarning orasida. Nima qilish kerak? Mafkuraviy immunitetni, g'oyaviy, ma'naviy immunitetni shakllantirish kerak. Qayta va qayta targ'ibotlar asosida bunga erishamiz. Bolalarga tartib asosida ta'lim-tarbiya berish asosida erishamiz. Mana shu narsalarni asosan targ'ib qildimki, bu kelajakda yoshlarni vatan uchun kurashishga, vatanparvar bo'lishga, qonunlarga hurmat bilan qarashga yordam beradi, mana shu ruhiyatni ularda shakllantiradi. Ko'tarinki ruhda o'tkazilgan media forumda yangi O'zbekiston yangicha dunyoqarash g'oyasining huquqiy asosi, korrupsiyaga qarshi kurashda aholining huquqiy ongi va madaniyatini yuksaltirish mohiyati kabi mavzularda yoshlar erkin muloqotga kirishdi. Shuningdek, konstitutsiyani bilasizmi sharti orqali forum ishtirokchilari o'rtasida savol-javob bilimlar bellashuvlari ham o'tkazildi.